Bir kelinchakni o'qigan edim. Kelinda sehr bor. Farzandi nogiron bo'lgan. So'radim. Homiladorlik vaqtingizda qo'rquv bo'larmidi? Ha, qo'rquv bo'lardi. Sehrning alomatlari 100% turibdi. Lekin Alloh izn bermadi, homila tushmadi. Lekin homilani tushirishga bo'lgan harakat bo'lganligi uchun bola nuqsonli bo'lib dunyoga keldi. Qaynona it etini yeb yotibdi. Qilgan xatosini tushundi. O'zi qilgan edi. O'z qo'li bilan o'zini nabirasiga shu muammoni, musibatni sotib olib. Endi bu nogiron chaqaloqni, nogiron nabirani bir umr qarab parvarish qilish kerak. Shu kelin yoqmabdi. Uydagilarni chaqirib, yaxshilik bilan ketkizib yubormasanglar, baribir bo'lmaydi, yashatmayman. Olinglar, ketinglar, tamom. Chiroyli yo'l bilan yoki qonunan sehrgarlarga borib murojaat qildi. Nimaga endi shaytonlardan, jinlardan yordam so'raydi. Va albatta sehrgarlar bu kelinni homilasini tushirishga jinlarni bog'lagan.